Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi siz bilan o'tadigan darsimizning mavzusi fotonning impulsi, yorug'lik bosimi va fotoeffektning texnikada qo'llanilishi. Kitobingizni ochinglar va daftaringizga mavzuni yozib oling. O'tgan darsimizda fotoeffektning kashf etilishi bilan tanishgan edik. Fotoeffekt hodisasi qonunlari, ularning ifodalari va formulalari bilan tanishib o'tdik. Ana endi bugun sizlar bilan yorug'lik impulsi va bosimi degan kattaliklarni o'rganamiz. Agarda yorug'lik biror sirtga tushayotgan bo'lsa, albatta bu sirt qiziydi. Ya'ni yorug'lik ma'lum bir qism energiyani o'zi tushayotgan sirtga beradi. Masalan, quyosh nurlari yer yuziga tushadi va yerdagi materiklarni, suvni va hokazolarni istadi. Ya'ni ma'lum bir miqdorda energiya beradi. Agarda 7-sinfda o'rgangandik, agar jism biror tezlik bilan harakatlansa va u massaga ega bo'lsa, u holatda u impulsga ham ega deyilgandi. Demak, foton ham ma'lum bir tezlik bilan harakat qilar ekan, u holda u impulsga ega deb ataymiz. Fotonning massasini agar m deb olsak, u yorug'lik tezligida harakat qiladi, chunki u yorug'lik nuri. S ga teng bo'lsa tezligi, u holda impulsini p harfi bilan belgilaymiz. P barobar bo'ladi m ko'paytirilgan s ga. Formulaga biroz o'zgartirishlar kiritamiz. O'tgan darsimizda o'rganganimiz energiya, chastota va to'lqin uzunliklari ifodalarini o'zaro bog'liqlik formulalarini qo'llagan holda impulsni biroz boshqacharoq formulalarini hosil qilamiz. Ya'ni E barobar m ko'paytirilgan s kvadratga teng edi. Bundan Planck formulasiga ko'ra har bir fotonning energiyasi h ko'paytirilgan nu ga teng. Bundan esa impuls bilan s ko'paytmaga teng bo'lib chiqadi. Ya'ni bu yerdan p barobar h nu taqsim s formulani hosil qilamiz. Agarda lambda barobar s taqsim nu ekanligini bilgan holda qo'llagan holda impulsni ikkinchi formulasini hosil qilamiz. Ya'ni h taqsim lambda. Lambda bu yorug'lik to'lqin uzunligidan iboratdir. Yorug'lik o'zi tushayotgan sirtni yoritadi ham hamda uni qizdiradi. Ya'ni u holda biz ayta olamiz, yorug'lik har bir sirtga tushayotgan sirtiga ma'lum bir miqdorda bosim beradi. Bu bosim nihoyatda kichkina. Shuning uchun uni yer sharoitida o'lchash juda qiyin masala hisoblanadi. James Maxwell o'zining elektromagnit nazariyasiga ko'ra yorug'lik bosimini nazariy jihatidan hisoblab chiqdi va uni fikriga ko'ra quyosh nurlari yer yuzasida 1 metr kvadrat yuzani qizdirganida unga beradigan bosim kuchi 0.148 mikronewton ekanligi aniqlandi. 0.148 mikronewton degani bu 0.148 ni milliondan bir ulushi degan ma'noni bildiradi. Bunday kuchni yer sharoitida aniqlash nihoyatda qiyin masala. 1900-yili rus olimi Lebedev o'zi yasagan qurilma yordamida yorug'lik bosimini o'lchashga muvaffaq bo'ldi. U juda yengil qanotchalar oladi. Qanotchalardan birini yaltiroq, ikkinchisini esa qoramtir qilib oldi. Qanotchalar osilgan ipga ko'zgu yordamida va ko'rish trubasi yordamida kuzatdi. Qanotchalarga yorug'lik nurlari tushganda ular ma'lum bir burchakka buriladi. Mana shunday usulda burilish burchagini aniqlagan holda u yorug'lik bosimini aniqladi. Lebedev aniqlagan yorug'lik bosimi Maxwell nazariyasida hisoblab chiqilgan yorug'lik bosimidan 20%ga farq qildi. Xo'p, ana endi mana shu yaltiroq sirtni faraz qilamiz, absolyut yaltiroq deb olaylik. Bu degani absolyut yaltiroq sirt deb olganda, ya'ni yorug'lik nuri tushganda bu sirtdan to'liq qaytishi kerak. Ikkinchi qoramtir, ya'ni qoraytirilgan sirtni esa
absolyut qora deb olamiz. Absolyut qora sir desa, tushgan yorug'likni butunlay hammasini o'ziga yutadi. Shu usulda fotonning yuziga urilish natijasida hosil qilgan yoki ta'sir qiladigan kuchni hisoblaymiz. Bu kuchni F1 bilan belgilaymiz va buni bir dona foton uchun yozilgan formulasi, ya'ni delta ms taqsim delta t. Bu yerda F1 bir dona fotonni yuzaga, ya'ni absolyut qora yuzaga berayotgan bosim kuchi, delta ms esa impulsini o'zgarishi, delta t ta'sir vaqtiga teng bo'ladi. Agarda yuzaga n-ta fotonlar tushayotgan bo'lsa-chi, u holda F1 ifodani n-ga ko'paytiramiz. Ko'paytirsak, quyidagi ifodaga kelamiz, ya'ni n ko'paytirilgan delta ms taqsim delta t-ga. Agarda sirt yaltiroq bo'lsa, demak, o'ziga tushayotgan yorug'likni yana qaytaradi. Shuning uchun bu delta ms ifodani 2 ga ko'paytiriladi. 2 ms bo'ladi. Agarda absolyut qora bo'lsa, butun yorug'likni yutadi. Mana shuning uchun u endi 2 ga ko'paytirilmaydi. M ko'paytirilgan s ligicha qoladi. M bu yerda fotonning massasi, s esa tezligi. Absolyut qora jism uchun bosimni hisoblaymiz. P1 barobar F taqsim S, ya'ni F sirt S yuzaga ta'sir qilayotgan kuch bo'lib, shu kuchni yuzaga nisbati bilan aniqlanadi. F ni yuqoridagi formulasini qo'yadigan bo'lsak, n ko'paytirilgan ms taqsim s ko'paytirilgan delta s ifoda hosil bo'ladi. Agar yuza yaltiroq bo'lsa, u holda biz bu ifodani 2 ga ko'paytirib qo'yamiz. Yuqoridagi formulalardan, ya'ni energiya formulasini o'rgangandik. Ya'ni E barobar m ko'paytirilgan s kvadrat. Bundan s kvadrat 2 ta s bo'lgani uchun bittasini tenglikni chap tomoniga o'tkazamiz. Ya'ni E taqsim s hosil bo'ladi. O'ng tomonida esa m ko'paytirilgan s qoladi. Bu yerda m ko'paytirilgan s bu impulsni beradi. Bu formuladan yuqoridagi m ko'paytirilgan s ifodaga biz E taqsim s ni qo'ysak, bosimni quyidagi formulasi hosil bo'ladi. Yorug'lik bosimi P barobar n ko'paytirilgan E taqsim s ko'paytirilgan S ko'paytirilgan delta t. N bu fotonlar soni, E fotonlarning energiyasi, S yorug'lik tezligi, S bu yorug'lik tushayotgan yuza kattaligi, delta t esa yorug'likni tushish vaqti hisoblanadi. Mana shu yerda yorug'lik tezligidan boshqa qolgan hamma ifodani, ya'ni n e taqsim s delta t ni i bilan belgilaymiz va bu kattalik yuza birligiga vaqt birligi ichida tushayotgan yorug'lik to'lqinining energiyasini bildiradi. Buni qisqacha qilib yorug'lik intensivligi deb ataymiz. Xo'p. Mana endi sizlar bilan fotoeffekt qonunlaridan qayerda foydalanamiz? Qanday joylarda bizga bu yengilliklar olib keladi? Ana shu bilan tanishib o'tamiz. Har bir fizikaviy qonunlar inson hayotida juda katta ahamiyatga ega. U ma'lum bir miqdorda bizani turmush tarzimizni yengillashtirish, yangi-yangi kashfiyotlarga olib keladi va yashash tarzimizni, texnikani rivojlanishi va yashash tarzimizni yanada yaxshilanishiga xizmat qiladi. Mana shulardan biri bu fotoeffekt hodisasi natijasida yaratilgan turli xil moslamalardir. Fotoeffekt hodisasiga asoslanib ishlovchi qurilmalar fotoelementlar deyiladi va texnikada juda keng qo'llaniladi. Quyida vakuumli fotoelement tasvirlangan. Uni tashqi ko'rinishi va ikkinchi rasmda esa sxematik ifodasi berilgan. Bu yerda fotoelement mana bu qismini tashkil etadi. Bu yerda fotoelement gazli lampadan iborat bo'lib, uni ichida ikkita elektrodi bor. K bilan katod, A bilan esa anod belgilangan. Yorug'lik nurlari strelka bilan ko'rsatib qo'yilgan. Yorug'lik nurlari katodga tushadi
va undan elektronlarni urib chiqara boshlaydi. Bular anod esa ana shu elektronlarni tutadi. Ular orasida potensiallar farqi bo'lganligi uchun elektronlar anodga qarab harakat qiladi. Natijada bu yerda generator ishga tushadi. Demak, mana bu yerdagi fotoelement asosan elektron kalit vazifasini bajaradi va juda sezgirligi yuqori bo'lgan qurilma hisoblanadi. E'tiboringizga havola etilgan bu rasm hammangizga juda tanish. Albatta, bu metroni kiraverish joyida o'rnatilgan elektron qo'llardan iboratdir. Jeton tashlasangiz o'ta olasiz, tashlamasangiz elektron qo'llar sizni tutib qoladi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, u yerda yorug'lik nurlari tushirib qo'yilgan bo'ladi. Endi mana shuni qanday ishlashi bilan tanishamiz. Yorug'lik nurlari yarim o'tkazgichli diodga tushadi. Yarim o'tkazgichli diod yorug'lik nurlari ta'sirida elektr tokini o'tkazadigan bo'lib qoladi. Mana bu yerda o'sha yarim o'tkazgichli qurilmani sxematik ko'rinishi tasvirlangan. Ya'ni yorug'lik ta'sirida u elektr tokini o'tkazadigan bo'lib qoladi va iste'molchiga zanjirni ulab beradi. Liftda va metroni kirvurish joylarida ishlatiladigan avtomatlar aynan mana shu fotoelementlar ta'sirida ishlaydi. Fotoelementlar televideniyada ham juda keng qo'llaniladi. Televideniyalarda ishlatiladigan simsiz aloqalar fototelegrafiya deb ataladi. Ya'ni simsiz aloqa o'rnatish usuli fotoeffekt hodisasiga asoslangan. Buning uchun video tasvirga olinayotgan kamerada ikonoskop degan qurilma bor. Ikonoskopning ekrani juda ko'p mayda-mayda fotoelementlardan iboratdir. Sirti juda ko'p mayda elementlardan iborat bo'lgan bu asbob yorug'likka juda sezgir va unga tushgan yorug'likni qabul qiladi, tasvirni elektromagnit signallarga aylantirib beradi. Antenna yordamida tarqatilgan elektromagnit signallar keyingi qabul qiluvchi antenna yordamida qabul qilinadi va u kineskopga uzatiladi. Kineskop esa sizga tanish bu televizorning ekrani. Qabul qilingan tasvirlarning chastotasi, elektromagnit to'lqinlarning chastotasi uzatilgan bilan teng bo'lganligi uchun aynan o'sha tasvirni ko'ramiz. Ya'ni kineskopda elektromagnit signallar qaytadan tasvirga jonlantirib, aylantirib beriladi. Fotoelement yordamida ishlovchi qurilmalardan yana biri bu fotorelelardir. Fotorele hozirgi aytganimizdek, ya'ni metroda, liftlarda va hokazo avtomatik ishlovchi qurilmalarda juda keng qo'llaniladi. Ya'ni robototexnikada, ko'chalarni yoritish sistemasi, suv yo'llarini yoritish va hokazolarda fotoeffekt hodisasidan juda keng foydalaniladi. Ichki fotoeffekt prinsipiga asosan ishlaydigan qurilmalardan biri bu fotoelektr yurituvchi kuch vujudga keltiradigan fotogalvanik elementlardir. Ya'ni bu elementlarda yorug'lik energiyasi elektr energiyasiga aylantirib beriladi. Bunday elementlar siz uchun juda tanish. Ya'ni quyosh batareyalari deb nomlaganmiz. Yorug'lik nurlari tushadi va ularni maxsus moslamalar yordamida elektr energiyasiga aylantirib beriladi. Hurmatli o'quvchilar, agarda bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'lsa, sizlarga uyga topshiriqlar beriladi. Ulardan oldin sizga yana bir qo'shimcha topshiriq, axborot resurslaridan foydalanilgan holda fotoeffekt yordamida ishlatilishi mumkin bo'lgan va fotoeffektning qo'llanilishi sohalariga yanada ko'proq misollar topib keling. Uyga vazifa darslikni 142-chi 45-chi betlarini o'qish va shu betidagi savollarga javob yozish. Uy vazifasini yozib olgan bo'lsangiz, bugungi darsimiz shu bilan tamomlaymiz, tugatdik. Keyingi darslarda uchrashguncha salomat bo'ling.
Кундалика – это цифровая образовательная платформа, которая позволяет не прерывать школьное обучение даже в период карантина. Педагоги могут выставлять оценки и выдавать домашние задания, прикреплять файлы, оставлять комментарии ученикам и переписываться с родителями. С помощью Кундалик ребята могут самостоятельно изучать новые темы, выполнять задания, получать оценки, не выходя из дома. На платформе также удобно общаться с одноклассниками. Родители могут просматривать оценки и расписание. Также у них есть возможность читать и комментировать школьные объявления. На сайте в разделе «Новости» представлены подробные видеоинструкции для педагогов, учеников и родителей. Также на портале службы поддержки вы найдете ответы на популярные вопросы и подсказки по работе в Кундалик. С инструкциями и новостями компании можно также ознакомиться на официальных страницах Кундалик в социальных сетях. В видеоблоге Кундалик можно посмотреть отчеты семинаров, послушать интервью с педагогами, ознакомиться с инструкциями по работе с мобильным приложением и сайтом Кундалик. При возникновении вопросов или сложностей при работе в системе вам всегда помогут в службе поддержки. Вы можете задать свой вопрос, написав письмо на электронную почту team@kundalik.com или позвонив по телефону +99878 888 82 82. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan 11-sinf algebra darsligidagi ehtimolliklarni qo'shish va ko'paytirish mavzusini o'rganamiz. Keling, yangi mavzuni boshlashdan avval o'tilgan mavzudagi kerakli tushunchalarni eslab olaylik. Tasodifiy hodisalarning yig'indisi, ko'paytmasi va ayirmasiga qanday hodisalarga aytiladi? Qarama-qarshi hodisa nima? Hodisalar ustida bajariladigan amallar qay tarzda tasvirlanishi mumkin? O'ylaymanki, berilgan savollarimizga tezkorlik bilan javob topa oldingiz. Ha, bizga A va B hodisalar berilgan bo'lsin. Bu hodisalarning bir vaqtda har ikkalasining ro'y berish hodisasidan iborat hodisaga tasodifiy hodisalarning ko'paytmasi deyiladi. Uni ushbu ko'rinishda ifodalab albatta, Euler-Venn diagrammasi orqali ifodalashimiz mumkin. A va B hodisalardan hech bo'lmaganda biri ro'y bersa, u holda bunday hodisa yig'indi hisoblanadi va uni Euler-Venn diagrammasida ushbu ko'rinishda tasvirlash mumkin. A hodisa ro'y bersa-yu, ammo B hodisa ro'y bermasa, u holda bu hodisaga ayirma deyiladi. Va uni ushbu ko'rinishda tasvirlashimiz mumkin. Qachon qarama-qarshi hodisa hosil bo'ladi? Bizga biror bir A hodisa berilgan bo'lsa, unga teskari bo'lgan har qanday hodisa qarama-qarshi hodisadir. Buni ushbu rasm orqali ko'rishingiz mumkin. Mana aziz o'quvchilar, o'tilgan mavzu bo'yicha kerakli tushunchalarni eslab oldik. Endi yangi mavzuni boshlaymiz. Ehtimolliklarni qo'shish va ko'paytirish darsimiz davomida ushbu tushunchalar bilan misollar yordamida tanishib chiqamiz. Birinchi hodisa. Ikkita birgalikda bo'lmagan A va B hodisalar yig'indisining ro'y berish ehtimolligi shu hodisalar ehtimollarining yig'indisiga teng. Bundan shunday natija kelib chiqadiki, birgalikda bo'lmagan hodisalar yig'indisining ehtimoli ularning har bir ehtimolliklari yig'indisiga tengdir. Keling, aytilgan hodisaga doir misolni ko'rib chiqaylik. Bizga idishda 10 ta qizil va 6 ta ko'k rangli shar berilgan bo'lsin.
tavakkalga idishdan ikkita shar olinadi. Olingan ikkala sharning bir xil rangli bo'lish ehtimoligini toping. Bunda ikkala sharning qizil bo'lishini A hodisa bilan, ikkala sharning ko'k rangda bo'lishini esa B hodisa bilan belgilab olaylik. A hodisaning ro'y berishi S 10 dan 2 ta elementar hodisa. B hodisaning ro'y berishiga esa S 6 dan 2 ta elementar hodisa qulaylik tug'diradi. Bunda ro'y berishi mumkin bo'lgan jami elementar hodisalar soni S 16 dan 2 ga teng. Shunda natijamiz 2 dan 1 ga teng bo'ladi. Keyingi misolimizda 31 nafar fuqarodan 7 nafari Samarqand shahrida, 5 nafari esa Samarqand viloyatida doimiy ro'yxatdan o'tgan. Savolimiz quyidagicha: A shartda berilgan hodisalar birgalikda bo'ladimi? Ikkinchi shartida ixtiyoriy ravishda tanlangan fuqaroning Samarqandda, Samarqand viloyatida, yo Samarqandda, yo Samarqand viloyatida doimiy ro'yxatdan o'tganligining ehtimolligini topishimiz kerak. Bilamizki, fuqaro doimiy ro'yxatdan faqatgina bir joyda o'tishi mumkin. Demak, bu hodisalar birgalikda bo'lmaydi. 31 nafar fuqarodan 7 nafari Samarqand shahrida ro'yxatdan o'tganligi ehtimolligi 31 dan 7 ga teng. İkinci holatimizda 31 nafar fuqarodan 5 nafari Samarqand viloyatida ro'yxatda o'tganligi uchun uning ehtimolligi 31 dan 5 ga teng. Bu hodisalar birgalikda bo'lmagan hodisalar bo'lganligi bois quyidagi hisoblash natijasida 31 dan 12 ga teng javobga ega bo'lamiz. İkinci xossa İxtiyoriy A va B tasodifiy hodisalar yig'indisining ehtimoli shu hodisalar ehtimollarining yig'indisidan bu hodisalarni birgalikda ro'y berish ehtimolining ayrilganiga tengdir va ushbu tenglik o'rinli. Aytilgan hodisaga doir quyidagi misolni ko'rib chiqaylik. Ikki ovchi bo'riga qarata bittadan o'q uzishdi. Birinchi ovchining o'qni bo'riga tekizish ehtimoli 0.7 ga. Ikkinchisiniki esa 0.8 ga teng. Savol: hech bo'lmaganda bitta o'qning bo'riga tegishi ehtimolligini toping. Bunda birinchi ovchining bo'riga qarata otgan o'qni tekizishini A bilan, ikkinchi ovchinikini esa B bilan belgilab olib, ehtimoligimiz birinchi hodisamiz ehtimoligi 0.7, ikkinchi ovchining ehtimoligi esa 0.8 ga tengligini hisobga olib, quyidagi hisoblashlar natijasida 0.94 javobga ega bo'lamiz. Keyingi misolimizda gulzorda 20 ta qizil, 30 ta binafsha rang va 40 ta oq rangli gul ochilgan. Agar gulzordan bitta gul uzilgan bo'lsa, uning qizil yoki binafsha rangli bo'lish ehtimolligini toping. Xuddi avvalgi misolimizga o'xshash holat. Aytilgan hodisaga ko'ra, hisoblashlar natijasida 5 taqsim 9 natijaga ega bo'lamiz. Bizga A va B hodisalar berilgan bo'lsin. Ushbu ifoda B hodisaning ro'y berganligi aniq bo'lganda A hodisaning ro'y berishini bildiradi. B hodisaning ro'y berganligi aniq bo'lganda A hodisaning ro'y berish ehtimolligi ushbu formula yordamida aniqlanadi. Bundan ehtimollikning ko'paytirish formulasi kelib chiqadi. Misol 25 o'quvchidan 14 nafari palovni, 16 nafari mantini yoqtiradi. 1 nafar o'quvchi palov va mantidan tashqari boshqa taomni, 6 nafar o'quvchi ikkala taomni ham yoqtiradi. Savol:
ixtiyoriy ravishda tanlangan o'quvchi A shartida palovni yoqtirishining, B shartida esa mantini yoqtira turib, palovni ham yoqtirish ehtimolligini toping. Yuqorida aytilgan hosillardan foydalanamiz va albatta Eyler-Venn diagrammasida tasvirlab, quyidagi natijalarga erishishimiz mumkin. Demak, 25 nafar o'quvchidan 14 nafari palovni yoqtirganligi sababli uning ehtimolligi 25 dan 14 ga teng bo'ldi. 16 nafar mantini yoqtirganlar ichida 6 nafari palovni yoqtiradi. Demak, ehtimollik 8 dan 3 ga teng bo'ldi. Ushbu ehtimollik shartli ehtimollik deb ataladi. Agar quyidagi tenglik bajarilsa, A hodisa B hodisiga bog'liq emas deyiladi. Agar A hodisa B hodisiga bog'liq bo'lmasa, u holda B hodisa ham A hodisiga bog'liq bo'lmaydi. Demak, quyidagi tenglik o'rinli. Agar A va B hodisalar o'zaro bog'liq bo'lmasa, ro'y berishi mumkin bo'lgan hodisaning ehtimolligi bu ehtimolliklarning ko'paytmasiga teng bo'ladi. Ya'ni quyidagi tenglik bajariladi. Keling, navbatdagi misolimizni ham ko'rib chiqaylik. Demak, misolimiz shartida 40 nafar o'quvchi. Undan 34 nafari bananni, 22 nafari olmani va 2 nafari ikkala mevani yoqtiradi. Savol: ixtiyoriy tanlangan o'quvchining A shartida ikkala mevani yoqtirish ehtimoli, B shartida eng ko'pi bilan bitta mevani yoqtirish ehtimoli, C shartida olmani yoqtira turib, bananni ham yoqtirish ehtimolligi va D shartida bananni yoqtirgan holda olmani yoqtirmaslik ehtimolini topishimiz kerak. Demak, yechimda albatta hosillarga e'tibor beramiz va unutmang, Eyler-Venn diagrammasi yordamida tezkorlik bilan javob berishamiz. Demak, quyidagi berilganlardan bilishimiz mumkinki, A shartida, ya'ni ixtiyoriy tanlangan o'quvchi ikkala mevani yoqtirish ehtimolligi 40 dan 18 ga teng bo'lib, qisqartirishlar natijasida 0,45 javobni olamiz. Masalamizning ikkinchi shartida ixtiyoriy tanlangan o'quvchi eng ko'pi bilan bitta mevani yoqtirish ehtimolligi 40 dan 38 ga teng bo'lib, qisqartirish natijasida 0,95 ga ega bo'lamiz. C shartida olmani yoqtira turib, bananni ham yoqtirish ehtimolligi 22 dan 18 ga teng. Bu degani 11 dan 9 dir. Va nihoyat bananni yoqtira turib, olmani yoqtirmaslik ehtimoli 34 dan 16 ga teng bo'lib, u 17 dan 8 ga teng deganidir. Keyingi misolimiz. Tanga va kub. Tanga va kub bir vaqtda tashlandi. Yer tushishi va uch soni tushishi hodisalarining birgalikda ro'y berish ehtimolligini toping. Bunda masalamiz shartiga e'tibor bering. Demak, belgilash kiritib olamiz. Tanganing yer tomoni tushish hodisasini A bilan belgilab olsak, uning ehtimolligi 2 dan 1 ga teng. Kubik tashlanganda uch soni tushish hodisasini B bilan belgilab olsak, uning ehtimolligi 6 dan 1 ga teng. Demak, birgalikda ro'y bergan hodisalar ehtimolligidan foydalanib, quyidagi natija, ya'ni 12 dan 1 ga teng javobni olamiz. Mana aziz o'quvchilar, mavzuyimizni mustahkamlash vaqti keldi. Savollarimizga diqqatingizni qarating va tezkorlik bilan yozib olishga harakat qiling. Albatta, ularni yechayotganda yuqorida aytib o'tilgan hosillarni qo'llashni unutmang. Mavzuyimizni yanada chuqur o'zlashtirishingiz uchun darsligingizdagi 84-bet, 105-va 106-masalalarni hamda
Qo'shimcha masalalar to'plamidan mavzuga doir misollarni yechishga harakat qiling. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Doimo sog'omon bo'ling va albatta darslarimizni kuzatib boring. Inson tafakkurning mahsulidir. U nima deb o'ylasa, shunga aylanadi. Mahatma Gandi. Ko'pgina bolalar maktabda va hayotda muvaffaqiyatga erishishga intilishadi, ammo tushkunlik va negativ kayfiyat salbiy fikrlash bilan o'ziga bo'lgan ishonchni shakllantirishi mumkinmi? Psixologlarning ta'kidlashicha, salbiy fikrlash davrimizning dolzarb muammosidir. Bolalar o'zlari anglamagan holda hayotlariga salbiy narsalarni jalb qilishadi. Shuning uchun ularning orzu-umidlari hali ham orzu-umidligicha qolib ketishi mumkin. Ijobiy fikrlash bu dunyoga, ishga va o'ziga nisbatan bo'lgan ijobiy munosabat, mashaqqatli mashg'ulot orqali olish mumkin bo'lgan zarur va foydali odat. Bizning fikrlarimiz, borlig'imiz va kelajagimizni shakllantirib, hozir qanday yashayotganimiz va ertangi kunimiz qanday bo'lishiga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Ijobiy fikrlarning kuchi shubhasizdir. Optimistlar samarali ishlab ko'proq pul topadilar. Hayotda ijobiy tasavvurga ega bo'lgan insonlar kasal bo'lish ehtimoli kamroq bo'lib, buni 30 yil avval psixologlar Lawrence Sheyer va Charles Corver tomonidan aniqlangan. Keling, ijobiy fikrlashni afzalliklarini ko'rib chiqamiz. Muammolar shunchaki muammo xolos. Ijobiy fikrlaydigan insonlar muammoni ko'rib turib, ularning nimaga olib kelishini o'ylamasdan, shunchaki uni hal qilish yo'lini qidiradilar. Yangiliklarga yo'l ochiladi. Salbiy fikrlaydigan insonlar juda ehtiyotkor bo'lishadi va hatto yangi narsalarga nisbatan ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishadi. Ijobiy kayfiyatdagi insonlar har doim yangi narsalarga tayyor bo'lishadi. Ular hatto eng g'ayrioddiy va jasur g'oyalarni ham xursand qabul qilishadi. Ishonch ko'payadi. Ko'pgina iste'dodli va g'ayrioddiy insonlar ko'pincha o'zlariga va iste'dodlariga yetarlicha ishonmagani uchun o'z imkoniyatlaridan foydalanmaydilar. Ijobiy fikrlayotganingizda eplay olasizmi yoki yo'qmi, oldingizda to'siq paydo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shunchaki harakat qilasiz va iste'dodlaringizni amalga oshirasiz. Quvvat va ilhom. Fikrlar mutlaqo ijobiy yo'nalishda yo'naltirilganda, inson miyasida baxt gormoni endorfin ishlab chiqara boshlaydi va ko'plab yorqin g'oyalar, samarali rejalar paydo bo'lishiga, shuningdek, dangasalikni yengishga yordam beradi. Quvvat va to'liq ishonch hissi paydo bo'ladi. Bu esa muvaffaqiyat kalitidir. Bolalar o'zlarini doimo ishonchli his qilishlari uchun ularni rag'batlantirish lozim. Ularni qo'llab-quvvatlang, ularga ishonch bildiring va doimo hayotga bo'lgan ishonchni rivojlantiring. Shundagina farzandingiz qalbida hayotga uchraydigan muammolardan qo'rqmaydigan, jasur va o'ziga ishonch bilan qaraydigan inson etib tarbiyalagan bo'lasiz. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring. Ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Dear pupils, pay attention. I'm calling you dear pupils because I do appreciate your attention. So it is time to continue our lesson. Lesson 1B, self-assessment. I know it is a little hard to learn from TV than real lessons, but if we try together, we can solve this problem. As this quote says, nothing is impossible because the word itself says, I'm possible. So it means we should work together, and in this way we can solve any problem. So let's begin our lesson by checking our home task. Exercise number 2 on page 142. You had to make up
negative and interrogative sentence in present perfect tense. This is key. You may check your sentence. The first one, we haven't gone to Urgenç. The second, she hasn't seen the Lord of Rings. The third, he hasn't met my mother. Fourth, they haven't visited Bukhara. Fifth, I haven't known him for 3 years. Sixth, you haven't studied English for 10 years. Seven, they haven't been in Tashkent for 6 months. Eight, he hasn't hurt his leg. And nine, she hasn't left her phone in a taxi. 10, we haven't lost our ticket. The second part, you had to make up interrogative sentence in present perfect tense. 11-1, have they gone to Kazakhstan? 12, have you read War and Peace? 13, has she been late for a meeting? And 14, has he met your family yet? 15, have they lived here as long as we have? 16, have they gone to Termiz? 17, has she missed the bus? 18, have I met you before? Have they taken the exam? And the last one, has she worked in this company for 15 years? Your second home task was exercise number 4 on page 143. You had to learn the vocabulary in the box, the pink box, the blue box at the top right-left corner. So here is some definition for the words. Try to guess what word is it. The first one, nervous or embarrassed about your appearance. It is self-conscious. Please pay attention to the pronunciation, not conscious, but conscious. The next one, connected with the mind. The word is mentality. The next, the process of thinking. Thought. To stop something from happening. Prevent. The next, connected with society. Social. To think that somebody is not good or suitable. Disapprove. The next, to form an opinion about somebody. Judge. Greeting in amount, size, or importance. It is considerable. One more. Not confident enough to deal with situation. Inadequate. Please pay attention. Inadequate. Nothing having the ability or skill to do your job. It is incompetent. I hope you all checked your home task and you didn't have any mistake. If you have a mistake, don't worry. It is the best time to fill your learning gaps. So it is time to practice. As you know, the last time we learned the differences between present perfect tense and past simple. Let's check it, how you understand these tenses. Now, together, we have decided the sentence, right or wrong. Pay attention to the first one. Have you ever been to Tashkent? Is it right sentence? Sure. This one is the right sentence. The second one. I have had sausages for lunch at 1:30. What do you think? Is it right? No, it is not right because it is completed action. There is no connection with present. We have to use past simple tense for this sentence. I had sausages for lunch at 1:30. The third one, she has enjoyed herself at the lesson yesterday. Pay attention to the word yesterday. It is time expression for the past simple. Let's correct it. She enjoyed herself at the lesson yesterday. The fourth one, I have read that book, but I didn't like it much. What do you think? Is it a true sentence? Yes, definitely right. It is a true sentence because I don't like it still. And the fifth one. Laziz has left school 1 year ago. Pay attention to the word ago. We use this word in past simple. Let's correct it. Laziz left school 1 year ago. The sixth one. My cousin have lived in Bukhara since they have been children. So, what do you think? Is it right sentence?
No, the first part is right, but the second part is not. In the second part, after since, we have to use past simple. Let's correct it. My cousin have lived in Bukhara since they were children. The seventh one, we have worked here for a year and a half. It is right sentence. My sister has lived in Hiva for a couple of years. Yes, it is right sentence. So ninth one, my mother has made a cake yesterday. Pay attention, yesterday. With time expression yesterday, we should use past simple. Let's correct it. My mother made a cake yesterday. I have washed the car. It looks great. Pay attention. The result, it looks great. There is connection with present and past. Yes, it is right sentence. The best moment of my lesson. Let's raise our mood. You can see some products which help raise your mood. So your first task, let's revise how we call these products in English. The first one, think a second. Definitely right, it is dark chocolate. The second one, almonds. And the third one is Uzbek people's favorite drink, green tea. And I'm definitely sure that all of you know what is the fourth one, bananas. Fifth, eggs. And the last one, it is my favorite fruit, oranges. What do you think? Which products from this picture is the most good mood product? Yes, dark chocolate. Do you know why? Because of cocoa beans. It is acknowledged that cocoa beans make us happier. So keep your mind, you should eat more these products for good mood. And your mood affects your self-esteem. Do you know what does it mean, self-esteem? In psychology, the term self-esteem is used to describe person's overall sense of self-worth or personal value. With other words, how much you appreciate yourself or you like yourself. What do you think? Is it important? Yes, because it affects your mental health, how you behave, your decision, your friendship, your success, and your life as well. But there is a question, how we can improve our self-esteem? The first step is to get of downward spiral like, I cannot do it. Instead of this, take care of yourself, because if you don't take care of yourself, your mental and your body feel worse and worse. Self-confidence is important in self-esteem. The second step, make a meditation into a habit. The more time a thought is repeated, the more you will believe it to be true. Every morning, try to tell yourself, I'm a good person who can do good things for others. Believe me, it works well. So, dears, it is time for home task. Your first home task is exercise number 4 on page 145, word building exercise. You should complete the table. The second one is essay. I hope you keep the right essay structure, which we discussed at our last lesson. Your essay topic, the best life experience I have ever had. Write short essay about 100 or 120 words. In your essay, write about how is it important to have an interesting life experience. Try to use the present perfect tense. You have learned. Pay attention, dears. Here is the present perfect sentence. You have learned. There is connection with present. You have learned. You learned past. But now you can use this. You know how to use this tense. I hope you'll do your best and keep your learning. Believe in yourself and improve your self-esteem. Thank you for your attention. See you soon. Tilimning chegaralari mening dunyoimning chegaralaridir. Ludwig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarni o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda.
Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillardan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi. Nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligini ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda, shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-how'lar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarining 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm, fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab, zavq qilasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim, fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim, chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. EduMarket platformasidan ro'yxatdan o'tish bo'yicha bosqichma-bosqich ko'rsatma. EduMarketdan ro'yxatdan o'tish uchun quyidagilarni bajaring: ilova kiriting va qahramonni tanlang. Ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing, login tugmasini bosing va yarating. Jinsni tanlang. Tug'ilgan sanani to'ldiring. Davlatni tanlang. Maxfiy parol yarating. Maxfiy parolni takroran kiriting. O'z haqingizda quyidagi qo'shimcha ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin: ism, familiya, elektron pochta va telefon raqamingiz. Saqlash tugmasini bosing. Mazkur ma'lumotlarni kiritish muhim emas. Yuqoridagi o'ng tarafdagi keyingisi so'zini bosing. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng o'yindan to'laqonli foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, ilovani ro'yxatdan o'tmagan holda sinovdan o'tkazishingiz mumkin. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Biz bugun siz bilan oksidlanish qaytarish reaksiyalarini yarim reaksiya usulida tenglashtirishga oid masalalar yechish bilan tanishib chiqamiz. Oksidlanish qaytarish reaksiyalarini yarim reaksiya usulida masalalar yechishni quyidagi reaksiya misolida ko'rib chiqamiz. Ya'ni, manganiz qo'shi oksidi, kaliy xlorat va kaliy gidroksid reaksiya natijasida hosil bo'ladi. Kaliy manganat, kaliy xlorid va suv molekulasi hosil bo'ladi. Bu reaksiyada oksidlovchi kaliy xlorat, qaytaruvchi esa manganiz qo'shi oksidi hisoblanadi.
Yarım reaksiya usulida avval oksidlovchining ionini, ya'ni xlorat ionini ko'rib chiqamiz. Xlorat ioni reaksiyadan keyin xlorid ioniga aylanganligi ko'rinib turibdi. Bu reaksiyada chap tomonda 3ta kislorod atomi borligi, o'ng tomonda esa kislorod atomi yo'q ekanligi inobatga olib, shuning uchun biz reaksiyaning o'ng tomoniga gidroksid ionlarini qo'shishimiz kerak. Bunda biz gidroksid ionlarini kislorod atomlariga nisbatan 2 marta ko'p gidroksid ionini qo'shamiz. Ya'ni reaksiyadan oldin xlorat ioni, reaksiyadan keyin xlorid ioni va 3ta kislorod atomini qo'shishimiz kerak bo'lgan edi va biz 2 marta ko'p qo'shishimiz inobatga olib 6ta gidroksid ionini qo'shamiz. Endi o'ng tomondagi 6ta vodorod atomi saqlagan suv molekulasini qo'shishimiz talab etiladi. Chunki reaksiyaning chap tomonida vodorod ionlari yo'q edi, reaksiyaning o'ng tomonida vodorod ionlari hosil bo'lganligi sababli reaksiyaning chap tomoniga biz 3 molekula suvni qo'shamiz. Ya'ni xlorat ioni plus 3 molekula suv reaksiyadan keyin hosil bo'ladi xlorid ioni va 6ta gidroksid ioni hosil bo'ladi. Endi qaytaruvchilik xossasiga ega bo'lgan marganis qo'sh oksidini o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Reaksiyadan oldin, ya'ni chap tomonda marganis qo'sh oksidi reaksiyadan keyin manganat ioniga aylangan. Reaksiyaning chap tomonida 3ta vodorod atomi mavjud, reaksiyaning o'ng tomonida esa 12ta vodorod atomi hosil bo'ldi. Chap tomonda 12ta kislorod atomi mavjud bo'lib, o'ng tomonda esa 4ta kislorod atomi bo'ldi. Shu uchun chap tomonga biz 2 marta ko'p bo'lgan kislorod atomini saqlagan gidroksid ionini qo'shamiz. Ya'ni marganis qo'sh oksidiga 16ta gidroksid ioni qo'shiladi. Reaksiya natijasida manganat ioni hosil bo'ladi. Endi biz tenglamadagi vodorod atomlarini tenglashtirish uchun o'ng tomonga 8ta suv molekulasini qo'shishimiz kerak bo'ladi. 8ta suv molekulasini qo'shganimizda 8ta suv molekulasi qo'shiladi. Reaksiyadan oldin 16ta gidroksid ioni bo'ladi, reaksiyadan keyin esa 8 molekula suv hosil bo'ladi. Chap tomondagi ionlar zaryadlarining arifmetik yig'indisi -16 ga teng. O'ng tomondagisi esa -6 ga teng bo'ldi. Shuning uchun chap tomondan 10ta elektronni olib tashlasak, ikkala tomonda chap va tomonda ham o'ng tomonda ham zar elektronlar soni teng bo'lib qoladi. Va natijada biz marganis qo'sh oksidiga 16ta gidroksid ionini qo'shib 10ta elektronni ayiramiz. Reaksiya natijasida, ya'ni o'ng tomonda manganat ioni, 3ta manganat ioni va 8 molekula suv hosil bo'ladi. Endi reaksiyada ishtirok etgan oksidlovchi va qaytaruvchilarda sarflangan elektronlarni yozib olamiz. Ya'ni birinchi reaksiyamizda xlorat ioniga 3 molekula suv qo'shilgan edi va natijada unga 6ta elektronni qo'shdik. Reaksiya natijasida xlorid ioni va 60ta vodorod ioni hosil bo'ldi. Reaksiyadan oldin xlorat ioniga 3 molekula suv qo'shdik va 6ta elektron qo'shildi. Reaksiyadan keyin xlorid ioni va 6ta gidroksid ioni hosil bo'ldi. Ikkinchi reaksiyamizda marganis qo'sh oksidiga 16ta biz gidroksid ionini qo'shgan edik va undan 10ta elektronni ayirganimizdan keyin reaksiya natijasida 3 molekula manganat ioni hosil bo'ldi va 8 molekula suv hosil bo'ldi. Birinchi reaksiyaga biz 6ta elektronni qo'shdik, ikkinchi reaksiyadan 10ta elektronni ayirdik. Mana shular natijasida 6 va 10 sonlarni qisqartirishimiz natijasida 3 va 5 sonlari kelib chiqdi. Reaksiyada qatnashgan elektronlarning o'rnini almashtirish natijasida birinchi reaksiyamizdagi moddalar oldiga 5 sonini, ikkinchi reaksiyamizdagi moddalar oldiga esa 3 sonini qo'yib chiqamiz va navbatdagi reaksiyamiz kelib chiqadi. Aniqlangan koeffitsientlarni tegishli tenglamalarga qo'yib olamiz. Ya'ni xlorat ionini oldiga 5 qo'yamiz, suv molekulasining oldiga 15 qo'yamiz. Reaksiyadan keyin 5ta xlorid ioni va 30ta gidroksid ioni hosil bo'ladi.
İkinci reaksiyamızda marganez koş oksidinin aldığı 3 sonun koyamız. Gidroksid iyonunun aldığı ise biz 16 sonunu 3'ke kupaytırıp 48 sonunu alıp keltirip koyamız. Reaksiyon neticesinde manganat iyonu aldı da 3 sonu bor edi ve biz onu 3'ke kupaytırsak 9 da manganat iyonu hosil bo'ladi ve su molekulasini oldiga 24 soni kelib chiqadi. Reaksiya natijasida marganez qo'sh oksidi oldida 3 soni, gidroksid iyonlar oldida 48, 5 ta xlorat iyoni, 15 ta vodorod molekulasi hosil bo'ldi. Reaksiyadan keyin 9 ta manganat iyoni, 24 ta suv molekulasi, 5 ta xlorid iyoni va 30 ta gidroksid iyonlari hosil bo'ldi. Reaksiyaning chap va o'ng tomonidagi reaksiyadan chap tomonda 48 ta gidroksid iyoni, reaksiyadan o'ng tomonda esa 30 ta gidroksid iyonlarini qisqartirishimiz natijasida, ya'ni 48 dan 30 ni ayirishimiz natijasida reaksiyaning keyingi holatida reaksiyaning chap tomonda 18 ta gidroksid iyoni hosil bo'ladi. Ya'ni 3 molekula marganez qo'sh oksidi, 18 ta gidroksid iyoni, 5 ta xlorat iyoni reaksiyaga kirishdi. Reaksiya natijasida 9 molekula manganat iyoni, 9 molekula suv va 5 ta xlorid iyonlari hosil bo'ldi. Bu reaksiyamiz qisqa iyonli tenglama bo'lganligi uchun endi to'liq reaksiyani yozib, kerakli molekullar oldiga koeffitsentlarni qo'yib olamiz. Marganez qo'sh oksidining oldiga 3, kaliy xloridni oldiga 5, kaliy gidroksidini oldiga 18 sonini qo'yamiz. Reaksiyadan keyin kaliy manganat oldiga 9 sonini, kaliy xlorid oldiga 5, suv molekulasi oldida 9 soni kelib chiqadi. Mana shunday qilib biz yarim reaksiyalar usulida berilgan reaksiyamizni tenglashtirib oldik. Mavzumuz asosida savollar quyidagi reaksiya tenglamalarini birinchi savolimizda kaliy permanganat, xlorid kislota reaksiyadan keyin hosil bo'ldi marganez xloridi va xlorid xlor molekulasi va suv reaksiyasi tenglamasini yarim reaksiya usuli bilan tenglashtirib bering. Biz mana shu reaksiyalardan birinchisini yana yarim reaksiya usulida tenglashtirishni izohlab o'tamiz. Reaksiya natijasida manganat iyoni manfiy zaryadli bo'lganligi uchun unga 8 ta vodorod iyonini saqlovchi vodorod iyonini qo'shib oldik va unga yana 5 ta elektronni qo'shdik. Reaksiya natijasida marganez 2 valentli holatda aylandi va suv molekulasi hosil bo'ldi. Xlor iyonlar esa 2 ta elektronni o'ziga qabul qilib olib, xlor molekulasiga aylandi. Reaksiya natijasida qo'yish kerak bo'lgan sonlar 2 soni elektronlar birinchi reaksiyamizdagi 5 soni bilan o'rni almashib, reaksiya natijasida iyonlar oldiga qo'yiladigan sonlar kelib chiqdi. Ya'ni kaliy permanganat oldiga 2 sonini, xlorid kislotani oldiga 16 sonini qo'yib olsak, reaksiya natijasida marganez xloridi oldiga 2, xlor molekulasi oldiga 5, suvni oldiga 8, kaliy xloridini oldiga 2 sonini qo'ysak, reaksiyamiz tenglashadi. 3-chi reaksiyamizda 2 molekula natriy xlorid, 2 molekula suv bilan reaksiya kirish natijasida, ya'ni elektroliz reaksiyasi natijasida ham 2 molekula natriy gidroksidi hosil bo'ldi, vodorod gazi ajraldi va reaksiya natijasidan xlor gazi hosil bo'ldi. Bu reaksiyada xlor iyonlari xlor molekulasiga aylandi, ya'ni o'ziga 2 ta elektronni qabul qildi, vodorod iyonlari esa 2 ta elektronni qabul qilib vodorod molekulasiga aylandi. Reaksiya natijasida hosil bo'lgan elektronlar soni teng bo'lganligi uchun, ya'ni har ikkala reaksiyada ham 2 tadan elektron qatnashganligi uchun biz ularni qisqartirib, bir-biriga aylantirdik va reaksiyani oddiy holatda tenglashtirib oldik. Ya'ni natriy xloridni oldida 2, suvni oldiga 2 molekula qo'ydik va reaksiyadan keyin 2 molekula natriy gidroksidi hosil bo'ldi, 1 molekula vodorod va 1 molekula xlor gazlari hosil bo'ldi. Aziz o'quvchilar, agar biz bugungi o'tgan mavzumiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, o'zingiz kitobimizda berilgan mashqlar asosida ba'zi bir reaksiyalarni yarim reaksiyalar usulida tenglashtirib ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, agar oksidlanish qaytarish reaksiyalarini yarim reaksiyalar usulida tenglashtirish mavzumiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, kitobimizdagi ba'zi bir reaksiyalarni mana shu usulda tenglashtirib ko'rishingiz mumkin va
kitobimizdagi 28 paragraf asosida 132 betdagi 3 mashqni mustaqil ravishda yarim reaksiyalar asosida tenglashtirib ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'ling.